uksus bilan zaharlanib tushgan kelinchini konsultatsiya qilganimda 10 minut zo'rg'a chidab o'tirib, chiqib tashqariga chiqib, qon-qon yig'laganman uni dardini eshitib. Dardli, g'amli, muammoli, og'riqli holatlarda, masalan, misol etsa tugamaydi. Hozir o'tirgan bo'limingiz kuyganlar bo'limi, kattalarning kuyganlar bo'limi. Bir varakayga ikkita oyog'idan ajralib qoladi, yo ikkita qo'lidan ajralib qoladi. Bu birgina kuyganlar bo'limidir. O'lishgacha yetib kelmaganlar bizga yetib keladi. Ya'ni ko'proq bularni ayol jinsi tashkil qiladi. Og'irroq, tugallangan, qas qilish holatlari ko'proq baribir erkaklarga xos bo'ladi. Ular bizga yetib kelmaydi. Erkaklarni hozir mana eng ko'p uchraydigani bu qarz muammosi bo'lyapti. 18 yasharli qiz keldi. Ko'p miqdorda uydagi bor o'sha uy aptechkasida bo'lgan dorilarni ichib qo'ygan. Rahim shafqat baribir bo'lish kerak. Ularni devor misolida qabul qila olmaysan. Ikkita xotinli, uchta xotinli bo'ladi. O'shalarni birinchi oilasidagi nizolarni ko'payish sababli ham G'arb psixologiyasi, islom psixologiyasi o'zimizni asosiy qonunimiz bo'lgan Qur'on kitoblarida bu haqda nima deyilgan? Shu savolni berganingizda bitta voqea esimga tushdi. O'zingizni bosa olmaydigan holatlar ham bo'lganmi deysiz? Asosiy muammosi ilmsizlik. Ilmsizlik tufayli taqlidiy munosabatlar.